Bugün sizlarga uchit fe'li haqida ma'lumot beraman. Uchit fe'lini, ya'ni ish harakatni bildiruvchi ushbu fe'l bilan ishlatiladigan boshqa pristavkalar. Masalan, выучит, научит, изучит, проучит, учиться va hokazo. Ana shular qanday ma'no beradi? Shular haqida to'xtalib o'tamiz. Dastlab uchit so'zini o'zbek tilidagi ma'nosi. Uchit bu ta'lim bermoq, biror narsani o'rgatmoq, savodini chiqarmoq, hatto hayvonlarni ham o'rgatmoq, biror narsaga odatlantirmoq ma'nosini beradi. Shuningdek, uchit so'zining yana bir ma'nosi bu o'qimoq. Ha, o'qitmoq emas, o'qimoq. O'qitmoq ma'nosida ya uchu desangiz men o'qityapman, ya uchu degan holatda ayrim paytda esa men o'qiyapman. Masalan, biror narsani, matematiku, matematikani o'rganyapman degan ma'noda o'qiyapman. Uchit so'zini o'tgan zamon shakli quyidagicha. Ya'ni o'rgatdim, o'qitdim demoqchiman. O'rgatding, o'qitding. Ya uchil. Женский род ларда я учила. Ты учил, яки ты учила. Он учил. Она учила. Куплида мы учили. Вы учили. Сез оқтыңыз. Они учили. Хозирги замонда учу o'qityapman. Uchish o'qityapsan. Uchit o'qityapti. Uchim o'qityapmiz. Uchite o'qityapsiz. Uchat o'qityaptilar. Eslatib o'taman, boshqa pristavkalar bilan ishlatilganda bu so'z xuddi ana shunday talaffuz qilinadi. Oldindan aytib o'taman, masalan, iz pristavkasi bilan izuchit. Masalan, o'qityapman deyish uchun uchu degan bo'lsangiz, endi iz pristavkasi bilan izuchu. Kelasi zamonda ushbu fe'l budu uchit, budesh uchit, budet uchit, budem uchit, будете учить, будут учить. Учить сөзі quyidagi приставкалар bilan ishlatiladi. Выучить. Demak, учить сөзі вы приставкасы bilan nima ma'no beradi? Siz maktabda ko'pincha o'qituvchilar tomonidan darsingni qildingmi? Ana shu savolni eshitasiz. Ya'ni ruslarda ты выучил урок, ya'ni tayyorladingmi ma'nosida yodladingmi, shu narsani bilib oldingmi degan ma'noni beradi. Выучить so'zi demak o'qiy turib yodlab olmoq, bilib olmoq. She'rni yodlab olish mumkin. Berilgan topshiriqni yaxshilab o'qib, tushunib, uni bilib olish mumkin. Bu birinchi ma'nosi. Ikkinchi ma'nosi bu biror bir sohani to'laligicha o'qitib egallatish. Его выучили на космонавта. O'zbek tiliga tarjima qilinganda uni kosmonavt qilib tayyorlashdi. Ya'ni shu kosmonavt kasbini egallash uchun hamma narsani o'rgatishdi. Выучили. Bu uchit so'zini вы pristavkasi bilan mazmuni. Shuni aytish kerakki, ushbu выучить so'zini sinonimlari
Ya'ni o'rniga boshqa pristavkalar bilan ham ishlatish mumkin bo'lgan so'zlar bor. Bu zauchit, izuchit. Endi ikkinchi ma'nosiga abuchit yoki nauchit degan so'zlar sinonim bo'la oladi. Aytmoqchimanki, shu vyuchit so'zini o'rniga siz abuchit yoki nauchit degan so'zni ishlatishingiz mumkin. Yuqorida biz aytdik, его выучили на космонавта dedik. Demak, uni o'rniga siz его обучили на космонавта yoki его научили на космонавта. Космонавт qilib tayyorlashdi, hamma bilimni berishdi degan ma'noda ishlatishingiz mumkin. Keyingi pristavkamiz на, ya'ni научить. Bu o'z bilimini boshqaga berish. Boshqacha aytganda o'qitish, o'rgatish. Научи меня, пожалуйста, dedi. Menga o'rgat buni dedi. Yoki qoyilmaqom qilib, birorta ishni eplayotgan bir bolakayni qarab turib, kim o'rgatdi senga buni deyish uchun, кто научил тебя degan savolni berishingiz mumkin. Ya'ni kim o'rgatdi senga buni? O'rgatmoq научить. Вас научили писать по-русски? Sizni ruscha yozishga o'rgatishdimi? Изучить. Изучить so'zi bu из pristavkasini учить so'ziga qo'shish bilan hosil qilindi. Biz anatomiya darsida inson tanasini tuzilishini o'rgandik degan gap aytmoqchi bo'lsangiz, ayni ana shu изучить so'zidan foydalanasiz. Sababi bu so'zning o'zbek tilidagi ma'nosi o'rganmoq. Мы изучили строение человека. Biz odam tuzilishini o'rgandik. Bundan tashqari yana bir ma'nosi bor. Aytaylik, sizga biror bir ma'lumotni yetkazishdi. Siz nima deysiz? Yaxshi, men bu ma'lumotni o'rganib chiqaman deysiz va tekshirib chiqasiz. Ya'ni o'rganib chiqasiz. Ana shu ma'noda ham изучит so'zidan foydalanasiz. Он изучил весь материал. U hamma materialni o'rganib chiqdi. Keyingi pristavkamiz про. Проучить. Про pristavkasini mazmuniga e'tibor bersangiz, bu qandaydir biror narsani oldidan o'tish. Demak, o'rganish, o'qish jarayonida qandaydir vaqtni inobatga olib gapirilyapti. Aytaylik, я проучил алгебру всю ночь. Men algebrani tun bo'yi o'rgandim, o'qib chiqdim. E'tibor bering, проучил so'zi o'sha tun bo'yi shu ish bilan shug'ullanganligini, ya'ni o'rganganligini bildiryapti. Yoki bir student ikkinchi studentga axborot beryapti. Professor butun bir semestr davomida bizga mana shu temani yaxshilab tushuntirib qo'ydi. Ya'ni o'sha vaqt oralig'ida o'rgandi u. Проучил, проучила yoki проучили deb gapirilganda, demak, siz o'rgangansiz, lekin qandaydir vaqtni ham gapiryapsiz. Проучить so'zining yana bir ma'nosi bor. Bu o'zbek tilida ko'pincha men hali senga o'rgatib qo'yaman degan kinoyali gaplarni eshitgansiz. Aytaylik, biror bir bolakay sho'xlik qildi yoki biror bir idishni sindirdi. Aytganingizni qilmadi xullas. Ana o'shanda siz men senga hali ko'rsatib qo'yaman, ya'ni o'rgatib qo'yaman. Bu qandaydir jazolash ohangida o'sha paytda shu so'zni ishlatilinadi. Masalan, mama проучила сына за грубость. Qo'pollik qilganligi uchun onasi o'g'liga tanbih berdi, ya'ni uni urushib qo'ydi. Проучила. Учить so'ziga себя ma'nosini beruvchi
sözünü koşamız. Uçit sibya. Sibya sözünü kıskartıramız. Siya. Ve uçit sözüge koşamız. Uçitse sözü hasıl buladı. Uçitse bu bilim alış, okuş, talim alış, tecrübe alış, tecrübe organış. Uzu üçün. Ya uçuz v üniversiteti. Men üniversitette okuyman. Yani şu yerde talim olaman. Uçit sözünü tüsleyin. O'tgan zamonda, hozirgi zamonda va kelasi zamonda. Endi pristavkalar qo'shilgan holatini ham xuddi shunday tuslab mashq qiling. Shunda siz o'qish, ta'lim olish, o'rgatish ma'nolarini yoki o'rganish davrini hisobga olib gapirishni sekin astalik bilan o'zingizda shakllantirasiz. Salomat bo'ling. Hurmatli tinglovchi, ekraningizda ko'rib turgan ushbu raqamga Telegram oching va murojaat qiling. Shunda siz shaxsan Telegram orqali mendan individual dars olishingiz va rus tilini o'rganishingiz mumkin bo'ladi.